Xayrli tong hammaga. Mana, bog'imda gullar chaman, men gullarni quchaman. Qaranglar, Iloyim, iloyim, chin ko'ngildan borimni aytyapman, shunaqa xonadon nasib qilsin. Yaxshi niyat yarim mol, katta so'rash kerak. Niyat qilib so'raganda Ollohdan katta katta so'rash kerak. Iloyim, Allohim rahimdil, mehribon. Kimni uy joyi tor bo'lib qolgan bo'lsa, kim uy joyi bo'lmasa, mana shunaqa uylar olish, uylar qurish nasib etsin hammamizga. Lekin havas qildim, sizlar bilan bo'lishgim keldi. Mana, eng yoqqani mana bularni qaranglar. Qaranglar. O'tga bunaqa uyda tursang, ko'chaga, parkka aylanib ham chiqqing kelmaydi. Uy, park, mana.